Assalomu alaykum. Sayyor kamera navbatdagi murojaatlar ortidan yana yo'lga chiqdi. Bu gal poytaxtning Uchtepa va Toshkent viloyatining Qibray tumanlariga yo'l olamiz. Ilk manzilimiz Qibray tumani Qichoq qishloq fuqarolar yig'ini Olmazor mahallasi bo'ldi. 61 kishi tomonidan imzolangan murojaatda aholini qiynab kelayotgan elektr ta'minotining past ekanligi, umum foydalanishdagi yo'llarning ahvoli yaxshi emasligi va eng muhimi mahalla hududidagi 10-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining eski binosi qarovsiz tashlab qo'yilganligi bayon etilgan. Murojaatga imzo qo'ygan fuqarolarga mikrofon tutib, ularning shikoyatlariga quloq tutdik. Mahallamizda tok juda ham past. Tok muammosi qiynab kelyapti bizani. Bir 4 yil 5 yil bo'lib qoldi, tok o'ynayapti-da. Ha. Tok o'ynayapti, birov svarga qilayotganda o'ynayapti. Bizaga qo'shimcha transformator qo'yib bersin. O'shani iltimos qilib qolamiz. Qilganmiz musaddasdan. Ancha murojaat qilganmiz. Elektrisit kelgan borganmiz. Televizor kuydi, xolodilnik kuydi. Men o'zimda ham mana misol uchun bitta televizorim 2 martalab kuydi, o'shani tuzattirib keldim. Oxirida tuzattirganim ham yo'q, tu yotibdi. Ko'p, hammasida bor. Hammada muammo ko'p. Mahallamizda kanalizatsiya yo'q. Keyin svet muammosi, stolbalarimiz, visokovoltli stolbalarimiz hammasi qiyshayib yotibdi. Necha yildan beri biz o'sha yozma ravishda ham, og'zaki ham shu murojaat qilganmiz, hech qanaqa o'zgarishlar bo'lmayapti. Keyin transport, hamma yerda avtobuslar, marshrutkalar bor. Bizda unaqa transport yo'q. Mana xususiy hammasi mana shu mahallaning odamlari. Lekin yo'l kiralarini juda qimmat qilib qo'ygan. Yangi mahalla tushganda, yangi mahalla tushgandan keyin transformator qo'yish kerak edi. Qo'yilmasdan bitta transformatordan mana shu yangi mahallaga ham qo'shilgan. O'shani hisobiga sizlarni nagruzka bo'lib, svetingiz kamayib ketgan deyishdi. Biz mana sizlarga ham murojaat qilganimizda biz faqat shunaqa javob olganmiz. Bu bo'lma mahallani o'zini alohida transformatori yo'q. O'sha uchastka qurilgan paytida qilinmagan. Bizani mahalladagiga transformatorga ulangan. U narsani bizga shunaqa tushuntirishdi. Biz shunaqa javob oldik. Endi hozir qiynalayotgandan keyin biz qiynalyapmiz. Haqiqatdan ham xolodilnik kuyadi. Hozir oson emas. Misol uchun bir xillan kuchi yetar olib almashtirishga. Lampochkalar yoritadimi? Lampochkalar yo'q. Mana 5 hozir aytaman 2010 yildan beri har doim hisoblayman. Bir xil soatda. Soat ro'na 7 da svetimiz kam uji. Juda ham xira bo'ladi. Eng avvalo hududdagi elektr ta'minoti tanqisligi borasida mutasaddilar aholining ham yetarlicha aybi borligini ta'kidlashdi. Garchi bizga ko'rsatishmagan bo'lsa-da, mahalladagi ko'plab xonadon egalari elektronasos yordamida suv chiqarishlarini o'zlari tan olishdi. Bu albatta hududga ajratilgan limitdan ortiqcha foydalanishni keltirib chiqarishi va o'z-o'zidan elektr toki pasayishiga ta'sir ko'rsatishi ta'kidlandi. Bu Olmazor mahallasida to'g'ri bitta stolbalarimiz mana qattadir biz beton stolbaga alishtirganmiz dastur anaqasida. Lekin betdan chiqayotgan transformator 2019 yilga mukammal ta'mirdan chiqqan. Bu yoqda yangi mahallaga ulanganligi, bu yoqda o'shani nagruzkasini kamaytirish maqsadida biz 2020 yil dasturiga kirgizganmiz bu mahallani. Bu transformator yuklamasi qisqartirildi. Bu ketma-ket o'sha yilma-yil dasturga qilib kelinadigan narsa. Lekin hozirgi bularni yetishayotgani napriženiye pastligi mana xonadonga kirib tekshiramiz. Masalan, napriženiyamiz hozirgi kunda bizaniki 220 dan oshib chiqyapti. Mana shu bugun ham biz uje napriženiyani pasaytiryapmiz. Oxirgi napriženiyalarimiz oshib ketganini. Mana kunduzi bo'lmasa ham kechqurun kelamiz, pik paytda 7 da. Shu xonadonlarni kiramiz, ko'ramiz hozir. Endi elektr energiyadan samarali foydalanish kerak-da. Mana hozir bir xil xonadonlarga kirsangiz, fazadan faziga oladigan kulchatilar qo'yib qo'yishgan, rubilniklar. Masalan, bir joyda svet o'chib qolsa, hamma turadi-da, bitta liniyaga o'tirib oladi. Keyin boshqa joyga svet kelgandan keyin uni yo'q oladi, yo'q olmaydi. Shundan keyin o'sha yerda shu napriženiye o'ynib yuradi, o'sha bitovoy texnikalarni kuyishini oqibati ham shu narsadan va boshqa narsalar. Keyin ko'p xonadonlarda qo'l bola nasoslar bor. O'sha suvni
tortib chiqarishga qo'l bola nasoslar qo'yishga. Shu qo'l bola nasoslar ham bizani liniyalarimizga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Bu endi bitta narsada bu aholida 100% degani emas. Buni 30% qilsa ham sizga shu narsa ta'sir qiladi. Lekin sizni uyingizda bo'lmasligi mumkin. Ikkita eshik narida qo'shningiznikida bo'lsa bu narsa sizga ta'sir qiladi. Lekin siz qo'shningiznikini ko'tarmaysiz aybini. Butun mahallachi. Yo'q, siz aybini. U anaqa elektrizetga ayb aqdarasizlar. Endi u parniklar noqonuniy tortib oladi, boshqa qiladi deganda, masalan, bizni majburiy ijro bilan birgalikda reydlar bo'ladi. Lekin oqsoqol, mahalla ko'cha boshlari bu narsaga o'zingizlar nazorat qilib, o'zingizlar ko'chalarni ehtiyot qilmasangiz, uni tashqaridan kelib bizga 24 soat bizni qorovulchilik qila olmaymiz. Biz odamlarmiz, biz qanday ehtiyot qilaylik? Kech bo'ldi, svet qop qorong'i, hamma tekis, hammada bitta manda emas. Qop qorong'i. Qop qorong'i deganda, xolajon, qop qorong'i deganda ko'cha chiroqlar, yo'q, ko'cha chiroqlarini agar aytayotgan bo'lsangiz, yo'q, panellar, yo'ki panellar ko'chamizda umuman svet yo'q. Yo'ki panellar tortib olyapti. Yo'ki boshqa narsa tortib olyapti. Sizlar qilishingiz kerak, sizlar yurib chirib, sizlar shuni qilib berishingiz kerak. Biz eshik-meshik xonadon, biz borib yura olmaymiz. Siz xonadoningizga taklif qiling, sizning xonadoningizga kiring. Men butun mahallani gapiraman. Shuningdek, yo'l bo'yi ko'chalarga o'rnatilgan simyog'ochlarda ham aholi tomonidan noqonuniy o'rnatilgan ko'cha chiroqlari mavjudligini tasvirga oldik. To'g'ri, bu holatlar aholi e'tirozida aytilgan darajada elektr toki kamayib ketishiga, uy jihozlari kuyishiga ta'sir ko'rsatmas, lekin bu borada tartib o'rnatish lozimligidan darak beradi. Elektr ta'minotining pasayishi evaziga chiroqlar xuddi sham kabi yoritishi ko'proq kechki paytda kuzatilar ekan. Biz kunduzgi holatni ham Qibray tuman elektr ta'minoti korxonasi mutaxassislari yordamida o'rganishga qaror qildik. Ko'rganingiz kabi xonadonlarga belgilangan tartibdagi 220 volt elektr energiyasi yetib kelmayapti. Keragidan kam. Bu esa sohada jiddiy muammolar mavjudligini hamda bunga tezroq yechim topish lozimligini ko'rsatadi. Yechim aholining elektr energiyasidan betartib foydalanishiga chek qo'yish yoki qo'shimcha transformator o'rnatish ko'rinishida bo'lmasin, farqi yo'q. Muhimi masala yechimga muhtoj. Aholini eng qiynagan muammolardan biri yo'llarning asfalt qilinmaganligi, piyodalar yo'laklarining to'laqonli ta'mirlab ulgurilmaganligi masalasi ekan. Ular o'z shaxsiy mablag'lari hisobiga tuproq ko'chalarga shag'al to'ktirib, haminqadar vaziyatni yengillatishibdi. Lekin bu ham aholining yoshu qari, maktab o'quvchilarining qiyinchiligini oson qilmagan. Endi mana kelganimga 1 yil bo'lgan bo'lsa, 1 yildan beri mana bu yerda 20 yil, 30 yildan beri yashayotgan odamlar bor ekan, lekin muammo hal bo'lmagan. Mana mana shu ahvol, yo'llar asfalti yo'q, mana qishda loy, o'quvchilar o'tganda qochadi, qayerga qochishni bilmaydi mashinalardan. Yozda bo'lsa chang derazalarni ochib bo'lmaydi, ochmasangiz ham baribir hamma chang uyning ichida. Mana yaqinda yangi damkim saylanganda, oqsoqol saylanganda, mana shu yerda majlis qildilar kelib kelganman ham, lekin hammasini va'da berdilar, bajaramiz, lekin nimada hammasi shunda daftarda qolib ketdi. Ana shu ko'chalarimiz hozir plachevniy состояние dedi, bunaqa aytadigan bo'lsak, shunday uyqur-choyqur nariyoni borib ko'rsanglar, mana shu yergacha yaxshi. Nariyolar juda ham yomon. Bolalar maktabga kelishga juda ham qiynalishadi. Mana ham betdan loy kechib kelishadi. Suv mana bu o'ydim bo'lib ketgan 20 15 yil oldin qilingan ko'chalar endi 6 ta nevaram maktabga keladi. Abitdan keyin ham ertalab o'qishadi. Uyimda hozir 2 asnovka Olmazor necha kilometr keladi? 2 kilometr. Bolalarim yayov keladi, trotuar yo'q. Mana hali bitmayapti. Bu yil yozda rosa yurdik, xotinlar bilan hokimiyatga bordik. Yoz degan shu trotuar qilib beringlar, bog'cha qilib beringlar deb rosa yurdik. Hech qanaqa foyda yo'q. Mana trotuar ahvolini ko'ryapsizlar. Hozir Arg'indan boshlab trotuar boshlangan bizagacha. Chala. Keyin mana hozir trotuar qilishyapti. Biz endi haqiqatan ham 6 ta xonadon ko'cha tomondan tashqaridan suv olamiz. Hozir o'shalarni shag'al to'kib bekitishdi, yopib tashlashyapti deb. Biz xo'p davlatda mulkiga hech narsa e'tirozimiz yo'q. To'g'ri qilishyotgandir. Nima uchun? Farzandlarimiz uchun. O'shalarga sharoit yaratib berib trotuar qilsa biz ham xursandmiz. Lekin bu yog'i lekin degan tomonda arig'i yopishyapti. Biz ham yer nalog to'laymiz. Agarotimizga suv kerak, biz qayerdan olamiz? Hozir 6 ta xonadonni arig'i yopildi. Biz o'sha muammoni ham iltimos e'tiborga olishingizni so'raymiz. Xo'sh, mutasaddilar bu borada qanday yechimni taklif qilishadi? Ichki ko'chalar vazirligi dasturi joriy yilda shakllantirib bo'lingan. Endi
barcha murojaatlar yig'ilgan holatda 2020-yilda ko'chalarni sharoiti kelib qanaqa darajali holatdagiligi kelib chiqilgan holda dastur tuziladi. Mablag' doirasida mahalliy byudjetdan ajratilgan mablag' doirasida tuziladi. Ichki ko'chalarni endi bular murojaat qo'yotgan ichki ko'chalar endi shu 2020-yil dastur kiritish tadbirlarini ko'ramiz. Ikkinchi masala u asosiy yo'ldagi tungi yoritish chiroqlari masalasini qo'yishgan. Ushbu masala yuzasidan hozirgi vaqtda Toshkent viloyati hokimining qaroriga asosan Toshkent viloyati nur tashkiloti ochildi. O'sha tashkilot bilan birgalikda mana hozir biza o'zimizdan balansimizdagi barcha asosiyani tungi yoritish chiroqlari tizimlarini topshirish qabul qilish ishlari davom etyapti. Ularga o'tkazilyapti. O'tkazilib bo'lgandan keyin Toshkent viloyati nur duk xizmati bularga doimiy xizmat ko'rsatadi. Filial ochiladi endi. Ularni filiallari bo'ladi. Ushbu filialda xizmat ko'rsatadi. Endi mana ko'cha bo'yicha qanaqa ko'cha o'rganib ketgandingizlar? Endi bu ko'chani o'rganganmiz. Endi nisbatan yaxshi ko'chalar bular. Endi bu tumanimizda ham bor. Loy ko'chalar ko'proq emas, bor. Bor. Avvalo o'shalarni sharoitini yaxshilab bosqichma-bosqich qilib kelinyapti. O'sha jami tumanimizda 580 km ichki ko'chalarimiz bo'lsa, shundan 300 dan ochiq kilometri o'sha asfaltlashtirilgan holatda mana Xudo xolasi obod qishloq dasturlarimizda bo'lib kelyapti. Endi harakat qilamiz 2020-yilgi murojaatda keltirilgan ko'chani dasturga kirgizish chora-tadbirlarini ko'rib beramiz. Aholining yana bir murojaati mahallaning ayrim ko'chalariga tortib kiritilgan ichimlik suvi quvuri bilan bog'liq ekan. Ichimlik suvini bir 10 yil oldin o'zimiz o'tkizgan edik, mahalladagilar hammamiz harakat qilib o'tkizgan edik. O'shanda mana shu joydan o'tkizganmiz, bu joyli tashlandiq yer edi. Tashlandiq joy edi. Tashlandiq joyi o'sha bir chekkasini tozalab o'tkizib oldik suvini. Keyin shu bilan bilmadik buni qanaqa qilib ish qilib o'zlashtirishgan, hozir kimmidir hovlisi, mulki. Endi shu hozir yorilganda, yorilganini ta'mirlaymiz. Eng qiynayotgan muammoimiz shu. Mana bular qachon qurildi? Sizlar o'tkizganlardan keyin qancha muddat o'tib qoldi? Endi men ikkinchi ko'chada turaman, bu qachon qurilganini bilmayman. 2 yil, 3 yil, necha yil? Yo, bir ancha bo'ldi. 3-4 yil, 5-6 yil. 10 yil bo'ldi. Suv o'tkizganimizga 10 yil bo'ldi. Qurilganigacha? Qurilganiga 4-5 yil bo'ldi shekilli. Nimani qurilganiga? Bu uylarni. Ha, uylarni qurilganiga. Kim egasi bilan gaplashganmisizlar? Egasi bilan gaplashsak, hamma hujjatlarim bor, uy maniki, olinglar suvingizlar bu yerdan deb aytyaptilar. Qurilgan hujjat bormi? Qonuniy qilib tortilgan. Qonuniy qilib tortilmagan. O'zimiz olganmiz. Bu yil mana hamma quvurlarimiz yorilib ketdi. Hammasi o'sha 9 yil oldin o'tkazilgan quvurlarimiz hammasi yorildi. Endi kim kuchi yetgancha hamma aholi o'zini oldiga o'sha normalni trubadan qilib o'zgartirdi. O'zgartirmagan hali ham yotibdi. Bo'yicha uy-joy ta'minoti vazirligiga birinchi dastlabki xulosani berganmiz. 2019-yil 22-fevralda Vazirlar Mahkamasini chora tadbirlariga asosan bayonnoma imzolangan, rasmiylashtirilgan 3 yillik konsepsiya dasturida o'tiribdi bu hudud. Jami tuman bo'yicha kirgizganimiz bu hududda 2 km 800 rekonstruksiyaga tushgan quvurlarimiz bor, yana bitta yerosti hududini skvajlarni tozalash kiritilgan. Ularni quvuri qaysi biriga kirgan? Mana shu anaqada Olmazor anaqasi 2 km 800 rekonstruksiyada o'tiribdi. 2020-2022-yil 3 yillik dasturda o'tiribdi. Ungacha shunaqa yashayveradi mahalla? Yo'q, ungacha ta'mirlash ishlari olib boryapmiz. Hali qattadir quvurimiz yorilgan, nosoz joylarni ta'mirlab kelyapmiz. Mana bu joyni olgan shaxs bilan kelishgan, hozir nimadir ishlar bor. Mana shu uyning egasi yoqib tashayman hali. Olinglar deyapti. Bu yil o'sha qishda suv bermayman sizlarga dedilar. Uzib tasharkanmi? Bu yerga qorni qo'yib kelib, bu garajga kelishdi. Uzib tasharkanmi? Uzib tashamoqchi. Olinglar deyaptilar. Bu endi o'zidan o'zi qop tasharilmaydi. Endi Loyiha bo'lmaganligi uchun, bular o'zlarini kuch bilan aholi tortganligi uchun hujjatlar bilan shug'ullanib ko'riladi, balki qurilma qilingan. Kimdir mulkida bu. Hujjatlarni ko'rib chiqamiz. Har qanaqasiga ham. Ichimlik suvi quvuri noqonuniy tarzda tortilgan, lekin bu hududning o'z mulkidori, kelajakda uy qurib yashaydigan egasi bor va bizningcha u aholiga quvur yo'nalishini o'zgartirish talabini qo'yishga haqli. Lekin intervyu bergan aholi vakillaridan boshqalar ayni vaqtda mulk egasi ularga hech qanday ta'sir yoki tazyiq o'tkazmaganligini, suvdan foydalanishda muammolarga duch kelish yotganligini ta'kidlashdi. O'z o'rnida yer egasidan holatga oydinlik kiritishini so'radik. Hozirgi quvur o'tgan joy bizga mana
mana ismimga rasmiylashtirilgan. Soliqlarni muntazam to'lab yuramiz. Kommunalka hammasini 2 yilmi, 3 yil oldin mahallaning iltimosiga asosan odamga uchrashuvdi. Uzoq bo'lib ketar ekan sentralni turbadan plastmas turbani tortib kelish. O'shaning uchun sizlarni yeringlardan olsak maylimi deyishdi. O'shandan keyin biz odam ham sirozim mayli gap yo'q og'iringlar dedilar. Plastmas turba deb tushuntirishdi. O'shandan keyin odam ruxsat berganlar. Bunaqa to'q bo'lsa qilish uchun bizdan hech qanaqa anaqa vakolatimiz ham yo'q, biz hech qanaqa anaqa qonunni himoya qilish hujjatlarimiz ham yo'q. Biz unaqa demaganmiz lekin. Endi vaqt soati kelib biz qurilishimizni qilishimiz mumkin. Deganimiz o'shanda masalan hal qilaylik, lekin biz o'shani gapirishimizga sabab turba yorilib ketgandi-da, suv oqib yotardi. O'shandan keyin biz aytganmiz. Yo'q, olinglar demaganmiz-ku, qurilish qiladigan bo'lsa, buni masalasini ko'rishimiz mumkin yoki ha, endi suv ham oqib yotibdi, nima qilishimiz kerak? Kim uyidan o'zi turib o'tkazishga ruxsat beradi mana to'g'risida? Ha. Endi hozir biz yaxshilik qilganimizni bizga o'zimizga misol anaqa nima deydi, zarar olib kelayotgan bo'lib qolyapti-da. Odamlarni qiynab kelayotgan ko'plab muammolarning yechimi istak istamasak mablag'ga borib taqaladi. Bizga ma'lum qilishlaricha, agar aholi tashabbus ko'rsatib, quvurlarni sotib olsa, tashkilot uni yer ostiga yotqizish va asosiy ko'chaga olib kirish borasida texnik va ishchi kuchi jihatdan ularga beg'araz yordam ko'rsatishini ta'kidladi. Olmazor mahallasida mavjud mana bu tashlandiq bino bir necha yillar oldin 10-chi o'rta ta'lim maktabi sifatida faoliyat ko'rsatgan ekan. Lekin ba'zi sabablarga ko'ra maktab yopilgan. Tom qismi buzilgan va shu ahvolda tashlab qo'yilgan. Men 1-sinfga borganda shu maktab ochilgandi. Ma'lum eski. Ha, 8 yillik bo'ldi, keyin 10 yillik bo'ldi. Sig'madi. Keyin hokimiyat yordam berdi, mana maktab qurib berdi. Endi uncha-muncha kamchiligi bo'lsa ham, eski maktabimiz biz o'qigan maktabku, biz ishda bog'cha qilardik. Endi qanaqa bo'lishi mumkin? Maktab yonida bog'cha. Bu bo'lishi mumkin emas-ku, u texnikasidan damoladi abitlar bolalar. Adam buzilgan bo'yicha qolib ketdi. Maktab. 2 yildan beri shu ahvolda yotibdi. 2 yil bo'ldimi? 2 yil bo'ldi. Sen tadbirkor olarmikan? Bir tadbirkor boshqa qilaman deyishdi, shu bular. Buzib sotadigan. Buzib. Tomi ham yo'q, taxtasi ham yo'q, shifri ham yo'q, pech polasi yo'q, ochib yotdi. Endi pustotka deydi, stroykada. U yomg'ir qorda sinib tushadi, bolalarni bosib qochish. Bir chiroyli maktabni nimaga buzishdi, nimaga qo'ch bizga qorong'i? Bog'chaga bolani ho'p biz TTZga olib boramiz, taksi pul qilamiz, yo'l kirasi sarf qilam, bog'cha yo'q. Aholidan tushgan gapga qaraganda mana shu yonim tomon turgan binoni maktab ta'lim bo'limiga, ya'ni bog'chaga taalluqli degan gap aylanyapti. Aslida bu tumandagi 10 insonli maktab ta'lim maktabgacha ta'lim muassasasi emas, umumta'lim maktabining binosi. Lekin Qipchoq qishlog'ida bugungi kunda ingliz tili dasturi asosida 100 o'rinli maktab ta'limimiz qurib bitkizildi hisob. 1 noyabrdan ishga tushiriladi. Buni kimdir oldi tadbirkor, xususiy bog'cha qilamiz deydi. Yo'q, xususiy tadbirkor bitta davlat xususiy sherikchilik asosida maktabga ta'lim tashkil qilish bo'yicha qanaqadir ishlarni amalga oshirdi, lekin bizga noma'lum bo'lgan sabablarga ko'ra hujjatlarni qaytarib oldi. Endi hozir bu narsaga aniqlik kiritilganini ma'lum bo'ldiki, demak, bino hali maktab O'zbekiston Respublikasi maktabgacha ta'lim vazirligi emas, xalq ta'lim vazirligi negizida ekanligi aniqlandi. Ayni eski maktab va hashar yo'li bilan qurilgan yangi maktab masalasida aholining yana bir yolg'oniga duch keldik. Ular maktab o'quvchilari qo'l yuvish uchun ariq suvlaridan foydalanishini aytgan edi. Lekin ko'rib turganingiz kabi maktab binosiga ichimlik suvi quvuri olib kirilgan. Hatto eski maktab hududida ham toza suv jo'mragi o'rnatilganiga guvoh bo'ldik. Biroq mana shu quvurlar ham tartibli va sanitar talablarga javob beradigan darajada o'rnatilishi uchun qancha ham mablag' ketadi. Lekin maktab haqidagi fikrlarimiz oxirida yangi o'quv maskanida laboratoriyalar yo'qligi, to'garaklar to'laqonli ishlamasligi, ikki guruhda ta'lim berilishiga qaramay, umumiy ovqatlanish maskani mavjud emasligi rostligini aytmoqchimiz. Maktabning ba'zi joylari ta'mirtalab ko'rinishga kelib qolgan. Eski maktab binosi ham xavfsizlik chegarasi bilan to'silmagan. O'ylaymizki, Qibray tuman xalq ta'limi bo'limi xodimlari bu borada o'z tashabbuslarini ko'rsatib, ijobiy yechim topish yo'llarini qidirishadi.
Mutasaddilarning ta'kidlashlaricha, o'z ichiga 3 mahallani biriktirgan Qipchoq qishloq fuqarolar yig'ini keyingi yilda obod qishloq davlat dasturi asosida o'zgacha qiyofaga kirishi, kamchiliklar bartaraf etilishi belgilangan va yetarlicha mablag' ajratish ishlari boshlanibdi. Aholining e'tirozida aytilgan maktab, bog'cha masalalari qishloq tarkibidagi mahallalar va chegaradosh hududlar kesimida yechim topayotgan ekan. O'sha ichki yo'li bo'yicha gapirilgan, ko'chalar bo'yicha aytilgan hammasi o'rganib chiqilib, o'sha 2020-yil dasturi kiritishga chorasi ko'riladi hammasi. Hozir mana o'zingiz ko'rgandek, umum foydalanadigan 4696 yo'lni ko'rdingiz. Hozir dastur doirasida 10 km yo'l joriy va mukammal ta'mirlanib kelyapti. Qipchoq qishlog'ida bosqichma-bosqich oxiriga yetiladi. Hozirgi ko'rgan maktabimiz bo'yicha 10-chi o'rta maktabi Olmazor hududida joylashgan 2020-yil obod qishloq dasturi doirasida kiritilgan bo'lib, rekonstruksiyaga kiritilgan. U rekonstruksiya kiritilganda u yerda mavjud binosi mukammal ta'mirlanadi. Endi faoliyat ko'rsatdi, investitsiya dasturi kiritganmiz. Hozir mavjud binosi 600 o'rinlik mavjud bino mukammal ta'mirlanib, hozir yana qo'shimcha 120 2 qavatli bino qurilyapti. Bu ham o'sha Olmazor mahallasini qisman qamrab olishga o'quvchilarni qisman qamrab qurib yetadi. Davlat investitsiya dasturi asosida 100 o'quv tarbiyalanuvchiga mo'ljallangan bino qurilmoqda. Bugungi kunda binoni ta'mirlash ishlari tugatilib, asosan pardozlash ishlari olib borilmoqda. Bino joriy yil 1-noyabr holatiga tugatilib, tarbiyalanuvchilarni qabul qilish imkoniga ega bo'lamiz. Olmazor mahallasidan qo'shimcha 50 nafar bolani qamrab olish imkoniga ega bo'lamiz. Shuning uchun boyatgandek, u yerda xavotirga o'rin yo'q. Olmazor mahallasi Qibray tumanining markazida joylashgan bo'lib, uni 50 nafar bolasini Qipchoqdagi maktabgacha ta'lim tashkilotiga, bir qismini Qibray shaharchasidagi maktab ta'lim tashkilotlariga, undan tashqari Dormanda 21 sonli maktab ta'lim tashkiloti bor. O'sha yerga qamrab olsa, bor yo'g'i Olmazor mahallasida 2-3 joyda oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotini ochish yo'li bilan 3-7 yoshli bolalarni qamrab olish imkoniga ega bo'lamiz. Xulosa o'rnida aytmoqchi bo'lganimiz, aholi ham belgilangan tartib va normalarga rioya qilishsin. Yolg'on ma'lumotlar berishning huquqiy oqibatlari borligini unutishmasin. Va albatta, Qibray tumanining mas'ul mutasaddilari o'z vazifalarini bajarishda, efirda ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf etishda sidqi dildan harakat qilishadi degan umidda navbatdagi manzilga yo'l olamiz. Toshkent telekanalida Sayyor kamera. Toshkent shahar Uchtepa tumani Mirg'ancha ko'chasi 34-chi uyda istiqomat qiluvchi fuqaro Alisher Turg'unovdan yo'llangan navbatdagi murojaati tuman hokimligi mutasaddilari tomonidan ba'zi e'tiborsizliklarga yo'l qo'yilganligi bayon etilgan. Fuqaro o'zining investitsiya loyihasi bilan tumanning Uyg'ur ko'chasi 487-chi uy hududida madaniy sog'lomlashtirish markazi ochish fikrini bildirgan. Biroq takliflari o'rganilmasdan, tayinli javob xatlari berilmasdan qolib ketavergan ekan. Qaro Turg'unov nazarda tutgan manzilda sobiq uy bozori va sabzavot bazasi bo'lgan. Keyinchalik uy bozori faoliyatiga chek qo'yilgan. Kattagina hududning orqa qismida ayni vaqtda 50 dan ortiq hunarmandlar o'z faoliyatlarini amalga oshirayotganliklari ma'lum bo'ldi. Murojaat egasi kamera oldida intervyu berishni istamadi. Biroq bizga o'z loyihasi va ba'zi hujjatlarni taqdim etdi. Alisher Turg'unovning investitsiya loyihasi asosida qurilishi rejalashtirilgan Uchtepa madaniy sog'lomlashtirish markazining taxminiy ko'rinishi mana shunday bo'lar ekan. Ular aholi uchun arzon xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yishni rejalashtirganligini ta'kidladi. Alisher Turg'unovning virtual qabulxonaga qilgan murojaatlariga tuman hokimligidan 4 javob xati yuborilgan. Lekin ularda 2 xil mazmundagi javoblar qayd etilgan. Bitta javobda fuqaroga investitsiya loyihasini amalga oshirish uchun ijro auksionga murojaat qilishi bayon etilgan bo'lsa, boshqasida virtual qabulxonadan murojaatni to'laqonli o'rganish uchun 15 kunlik muddat ajratilishi so'ralgan. Xullas, Alisher Turg'unovni qoniqtiradigan javob yuborilmagan. Murojaatchi o'z rejalari bilan Paxtakor mahalla fuqarolar yig'ini orqali hokimiyatga murojaat qilgan. Hudud esa aslida Ko'kchoqtepa mahallasiga qarashli ekan. Biz manzil joylashgan mahalla idorasiga bordik. Xodimlar mikrofonga izoh berishni istashmasa-da, mazkur hududdan uncha uzoq bo'lmagan joylarda sport markazlari borligini ta'kidlashdi. Qolaversa, eski uy bozori hududi tezroq obod bo'lishini istashini aytishdi. Masalaga yechim topish maqsadida Uchtepa tuman hokimiyatiga yo'l oldik. Siz aytayotgan joyingiz hozir avvalambor uy joy bozori hamda hunarmandlarga
ijara asosida vaqtincha ajratilgan joy bo'lgan. U hududi bilan hammasi hozirgi paytda Lotus Gas Invest MCG korxonasi Toshkent shahar hokimligiga 2018-yil 3-sentyabrda tadbirkorlar bilan ochiq eshiklar kunida murojaat qilgan. O'sha murojaatga asosan ishchi guruh tuzilgan. Toshkent shahar hokimiyati ishchi guruhi tuzilgan. U ishchi guruhida 14 ta xodimlardan iborat. Har bir ishchi guruh o'ziga yuklatilgan vazifalarda joyi hammasini ko'rishgan, o'rganish ishlari amalga oshirilgan hamda mana 3 oy oldin o'sha Lotus Gas Invest MCG mas'uliyat cheklangan jamiyatiga Toshkent shahar hokimining qarori chiqqan ko'p qavatli uy joy qurilishi bo'yicha. Bu o'sha 55-11 prezident farmonlariga asosan bo'lgan narsa hamas. Qurilish ishlarini loyiha smeta hujjatlari tayyorlangan. Uni qay yo'sinda qurilishi hammasi bo'yicha hozir muzokaralar olib boryapti qurilish qudratchi tashkilotlar. Hunarmandlarga kelsa, u yoqda vaqtincha ijarada o'tirgan hunarmandlarga hozirgi kunda biz o'zimizni 4-chi sonli bayonnomada ular kiritilgan hamda bosh vazirimiz tomonlaridan bayonnoma tasdiqlangan. O'sha tasdiqlangan bayonnomaga asosan Uchtepa tumani Fozil Tepa ko'chasi 178-chi uy manzilida hunarmandlarga hunarmandlarni o'z hisobidan mana shunday joy yaratilish ko'zda tutilgan. Bu loyihani umumiy qiymati 3 milliard so'm bo'lgan hamda o'sha yerda 500 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Alisher aka Turg'unov do'st, bu tadbirkor shaxsan menga murojaat qilmagan. Hozirgi kunda yer maydonlarini ajratish tartibi faqat auksion orqali bo'ladigan bo'ldi. Ye auksion ijro degan sayt bor. Saytga murojaat qilsalar, bemalol ko'ngillariga yoqqan joydan yer olishlari mumkin. Xullas, murojaatchi investitsiya loyihasini kiritmoqchi bo'lgan manzil Lotus Gas Invest mas'uliyati cheklangan jamiyatga Toshkent shahar hokimining qarori asosida berilibdi. Qarorda ko'rsatilgan eng muhim va e'tiborli jihatlarga e'tibor qaratsak, jamiyat shahar hokimligi zaxirasiga 70 ta 1 xonali va 70 ta 2 xonali uyni beg'araz topshirish hisobiga turar joy binolarini barpo etish va savdo kompleksi qurish to'g'risidagi taklifi inobatga olingan holda nol qiymatda berilgan. Shuningdek, 3 yil muddat ichida 240 milliard so'm miqdorida investitsiya kiritish va 500 ta yangi ishchi o'rni barpo etish sharti ham ko'rsatilgan. Lekin fuqaro Alisher Turg'unovning 3 oy davomida sarson bo'lganligi uchun kim javob beradi? Bunga e'tiborsiz mas'ullar albatta jazolanishi kerak emasmi? Xulosa qilib aytganda, murojaatchi ham o'zi taklif etayotgan loyihasini amalga oshirishi uchun aynan shu joy bo'lmasa-da, boshqa hududlardan joy ajratishlarini so'rab Toshkent shahar hokimligiga murojaat qilish huquqiga ega. Tuman hokimligining tegishli tartibda qoniqarli javob bermaganligi ustidan esa huquq-tartibot idoralariga shikoyat qilishi mumkin. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasab, yangi manzillarda ko'rishguncha deb xayrlashamiz. Salomat bo'ling.